Böyle aziz obunaçlar bana şu Cobalt avtomaşinası baraka böyle sotildi 2015'ki 16 Ukrayna'da propan gazı bulan. Yürgen ne işte? 80 törmünkte. Hep klas kası toza. Hep ne iç pülge sağlı böyle in tokiyle aytingiz. Mangana. Selamun aleyküm. Ben bu koru kanalın obunaçları. Amalar dikkatli rahmat. Ne iç pülge baraka böyle? 9850 dolarga baraka bo'ldi. 2016 yil. Aha. Shu Big Buxoro orqali kelib, qidirib, izlab topib, shuarlashib oldik ana shu mashinani. Yo'q, gap yo'q aka. Sanatdigimizga 1 sutka bo'ldi Moskvadan. Yo'q, gap yo'q. Yaxshi kunlar meninglar. Qulaydik biz shuni oldik. Yo'q, gap yo'q. Rahmat Big Buxoroga. Barakasini bersin aka. Yaxshi kunlar mening. Barchangizga yangilar. Assalomu alaykum. Sizlar bilan Big Buxoro kanalining admini Mehtikir. Guys, obunachilar, bugungi videomiz Buxoro avtomobil bozordan Cobalt avtomobil narxlarının birinci kısmı böyle. Hafta günü yakışanlar kum sanası 5 Noyabr 2023 yıl. Etibor verenler Lola zor bakam yok bana. Yangi svet, eski svet, hamısı bana. Bana kömkü giyen bor. Hüp, Cobalt avtomobil narxlar birinci kısmı böyle. Hafta günü yakışanlar ayıp etkimizdik 5 Noyabr sanası 2023 yıl. Biz de Musofir yurttan yürüp görüyorduk ki akavkalarımız. Keçe oçurat oçurgen şartlama olamadım deyip umma öyle bana. Koyuş bana boz oran ucu nakna o ancakken taşakken bu sopurda kaka kurarımızdan şartlama olamadım deyip umma öyle ben. Kulas kalan mozu görürseniz öderiz bak o verası da. Koyuş bu sopurda kaka kurar oltun boşları zaman büsün öyle ben yakınla bari. Soh salomat giriştik hamalarız gel nasip uruz eylesin deyip kulamız. Lola zor gene vurma takarayla. Prosta tam o şakalıyla Lola zor mu? Dek Buxoro kanalining aziz obunachilari sizlarga kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Endilikda Tashkent Motors kompaniyasi Jack rusumidagi mikroavtobuslarimizni Photon, Dongfeng va Bao brenddagi mikroavtobuslarimizni prямой Xitoydan nomingizga keltirib beradi. Xo'p, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Bu keltirib berilayotgan texnikalarimizni, ehtiyot qismlari va gaz zapchaslari, gaz metan ustanovka hammasi propan o'rnatsa bo'ladi. Xullas kalom promokod Big Buxoro kanal nomidan skidka va bonuslarga ega bo'lasizlar. Qani videoga marhamat. Big Buxoro kanalining Moskva va Moskva oblastida yashovchi obunachilar diqqatiga, kimni immigratsion kartasi to'lgan bo'lsa, Qozog'iston chegarasiga kirdi chiqdi qilish uchun bormoqchi bo'lsa, Suhrob akamizning xizmatlarini taklif qilamiz. Ko'rib turgan avtomashina bilan siz qiynalmasdan, komfort holatda bemalol borib kelishingiz mumkin. Xizmatlarimiz 100% sifatli va ishonchli. Ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Big Buxoro kanalidan ko'rdim degan mijozga chiroyli qilib skidkala qilib beriladi. Suhrob akamiz o'zimizni Buxoroni farzandi. Promokod Big Buxoro. Qo'y, mana aziz obunachilar, bismillah deb videorolimizni boshladik. Cobalt'larning videosi. Qo'y, 5 noyabr 2023 yil yakshanba kuni like'ni bittadan bosinglar aziz obunachilar. Narxlar arzonlagan. O'z ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Qo'yib, konditsionerimiz bor, ABS yo'q, yangi svetda, avtomashina yangi, yoqilg'i benzinda. Pozitsiya mexanika. Diski yevro, balonlar holati zo'r. Yangi mashincha. Oynalar knopkada mana. Yurgani 322 km. Korobka mexanika. Mana. Qashqa qo'shmich qo'y. Aka, yaxshimisiz? Narxlar qanday bu hafta? Tashaganmi? Yaxshimisiz? Rahmat, Xudoga shukr. Hammasidan bu. Narxlar qanday bo'lgandingiz bugun? Tashagan, ha? Narxlar tashagan. Aka, salomat bo'lasiz. Davay. Yaxshimisiz aka? Xo'p, yangi mashina pachka 322 km yurgan, bor yo'g'i mexanika korobka Zeus shampan svetda. Hozir egalaridan buni ma'lumotini olamiz. Qani avtomashina nech pul ekan? Xo'p, avtokreditga beriladimi yo'qmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Faqat Rossiyadan sizni ko'raylik telefonga. Gap yo'q aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Aka, 23 Zeus. Nomer olinganmi, olinmaganmi? Nomer olingan. Ha. Puli nech bo'lyapti sizning buni? 13000. Aytilish 13000. Kamaytiramizmi nasi bo'lsa? Arzon bo'ladi, ha? 880. Avtokreditga bo'ladimi aka? Bo'ladi. Bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting.
91'lik. 92. 43.98. Bek Buxoro kanalidan ko'rdim, kelib olmoqchiman aka realni. Ana pul ustiga sanayman deganlarga arzonroq beramiz anasi bo'lsa. Mana aziz obunachilar. Qo'y mana sizlarga Cobalt qatorini ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan. Qo'y Cobalt konditsioneri bor. Avtomashina menimcha yurmagan, nima e'tibor bering. Mana bunaqa narsalar bosib turuvchi. Bu yo'llarga ham mana. Ну, шун камерза шундан далолат дейди. Консенер бор, АБС бор, 4-чи вагонда пропан газ, телкор аккумулятор, сакет диски, балонлар янги. Шумка бўлмаган, ойнала кнопкада чихол кигизилган, энди уни ташалган, коробка механика. 117 000 км юрган. Бу юзи. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Mana. Stoplar o'zgartirilgan, propan gazimiz zapasga tushgan. Mana start stop monitor qo'yilgan. Mana shunaqa gaplar. To'g'ri? Yili 2000 15. Yurgan 17000 ta. 17000 yurgan. Kraskasi qanday buni? Kraskani krelchasiga tiqdi. Shopir tarab oldin krelosida petnosi bor-a. Puli nech bilyapsiz buni? Puli 1.5. Puli aytilishi 1.5. Naqd pul bilan kelsak arzon bo'ladimi, to'g'ri? Ha, kelishamiz. Ha, telefon nomeringizni ayting. 91lik. 91lik. 974. 67-77. 67-77 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasiz. Qo'y, mana sizlarga oq rangdagi Cobalt'dan ko'rsatamiz. Buxoro avtomobil bozoridan. Konditsionerlari bor, ABS'lari 4-chi pakelini propan gazlari. Diska Euro balonlari holati ajoyib. To'g'ri, eshigini oching. Aha. O'ynaymiz knopkada. Chol kigizilmagan, endi olim tashlangan. Korobka mexanika 138 000 km. 138 000 km yurgan yo'li. Qarapa. Zapaska bor beradi. To'g'ri? Yili 2000 15 15 yurgani 138 138 000 ta kraskasi polnoradno ya. Gugurchaklari bor, lekin kraskasi. Puli nech bilyapsiz? 9300 km o'tib bo'ldi, beraman. 9100-2300 gacha bordi-da. Aha. 9300 bo'ldi. Undan balaniga beramiz nasib bo'lsa. Ha, kelishtirib. Telefon nomeringizni ayting. 91-414-96-29. Aha, mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa agar. Mana sizlarga Zeus rangidagi avtomat Cobalt'dan ko'rsatib o'tamiz. Konditsioner, ABS, yoqilg'i, benzin, yangi svetdagi Zeus Cobalt'ni avtomatdan so'raganlar diqqatiga. Xo'p, Zeus rangidagi Cobalt, sakat diska, balonlar yangi. Shumka bo'lmagan, o'ynala knopka mana. Yangi korobka avtomat, magnitofon yo'q. 137 km. 137 km bor yo'g'i. Salondan chiqqan. Shunaygina. Mana. Niyat qilganlar bo'lsa marhamat. Hozir telefon nomerlarini, ma'lumotlarini olamiz. Olishlaringiz mumkin, xarid qilishlaringiz mumkin. Xo'p, aka? Ha. 23 137 km yurgan. Nomer olinganmi yo'q bo'lmagan? Olingan. Ha, arzonlik paytda olgansizlar. Nomer qancha bo'ldi? 1.600. 1.600 mi? Hamma mashinaga bir xilmi qay? Ha, bir standart, ha. Qo'y, puli necha bilyapsiz bu avtomatni? 14100. 14100 aytishingiz. Naqd bilan kelsak arzon bo'ladi, nasib bo'lsa. Avtokreditga ham chiqarib berib bilasizmi? Avtokreditga ham imkoni bor. Telefon nomeringizni ayting. 91lik. 91lik.
42 07 08 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasiz. Qo'y, mana sizlarga oq rangdagi Cobalt 2021 mexanikam to'g'ri? Mexanika. Mexanikasidan. Xo'p, konditsioneri bor, 3-chi pokoleniya metangaz, ABS-lari bor, mana avto mashinamizning motor holatiga e'tibor beringlar. Sizga aerodiska balonlari holati ham ajoyib, shuma izolyatsiya bo'lmagan o'yinlakini olib keldi. Shol kiygizilmagan, ikki kiygizilgan, gazon tashalgan, korobka mexanika 92 ming kilometr yurgan yo'li. To'g'ri? Bitta nimasi knopkan bo'lsang. Ha. Metan gaz. Mana. Zapaska tushgan. Yili 2021 yurganin 92 ming ta kraskasi chiqdi. Sherigan. Xo'p, pulini nechib aytasiz? 11300 deganman. Aytilish 11300. Ha, kelishamiz. Kelishtirib kamaytirib beramiz nasib bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. Telefonim 90. 90 lik. 299. 299. 44. 44. 19. 19 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasiz. Sizlarga 2020 yil ishlab chiqarilgan JK rangdagi Cobalt avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Konditsionerlari bor, 4-chi pokoleniya metan gaz, ABS-lari. Mana avtomashinangizga e'tibor beringlar. Diska, saka diska, balonlari holati o'rtacha. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada chiqib kiygizilmagan, gazon tashalgan, korobka avtomat 66 ming ta yurgan yo'li. Agarda pulni bosib yuboring. Xo'p. Aka, 20 yurgan nechta edi? 66 mingda yurgan kraskasichi. Shopper taraf oldin krilosida kraskasi bor. Pulni nechib aytamiz? 12,5 ming aytamiz. Kamaytiramiz nasib bo'lsa. Avtokreditchi. Avtokreditga imkoni bor. Telefon nomeringizni ayting. 91lik 415 02 00 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasiz. Xo'p, oq rangdagi Cobalt'dan ko'rsatamiz, Buxoro avtomobil bozoridan. Xo'sh, mana bunaqangi ablisovkalar qilib qo'yilgan avtomashinaga. Konditsioner, 4-chi pokoleniya propan, ABS. Mana motor holatlari. Sizga saka diski balonlari yangi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan oynalar knopkada. Shol kiygizilmagan, yo'lni tashlanmagan, korobka avtomat, audio stereo bor, 62 ming kilometr yurgan yo'li. Tabletka, propan. Aka kraskasi qanaqa? Bir qo'l polni radnoy. Bir qo'l mashina yurgan, yurgan 62 ming ta. 62 ming ta yurgan. Kraskasi toza. Toza. Xo'p, diska balonlari yangi qo'yilgan. Pulni nechib aytamiz? Puli 13 deyapmiz, kelish jarayonidan holda sotiladi. Aytilishi 13. Aytilishi 13. Avtokreditga chiqarib beramizmi? Beramiz. Imkoni bormi? 20 qo'yildi. Telefon nomeringizni ayting. 91 91lik 414 82 09 82 09 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasiz. Mana sizlarga oq rangdagi Cobalt'dan ko'rsatamiz, Buxoro avtomobil bozoridan, Ravon brendida. Xo'p. Konditsionerlari bor, ABS-lari bor. 4-chi pokoleniya metan. Diskalar, taka diska, balonlari yaqinlashgan, shumka bo'lgan oynalar knopkada. Aka, bu nimadi? Eshikdagi nimadi? Ha, yopishtirib qo'y. Svetchami? Shol kiygizilgan, uni tashaldi. Korobka avtomat. Bagaj pultini topib yuborasiz, mana ochiq ekan qo'ying bo'ldi. Stoplar ham o'zgargan. Hmm.
Bu yanda metan. Selam olsun. Hop. Aga 28. Yürügen neç kilometre buna? 150 mi? 150 mi? Kraskası çi? Çap tamam, pasajer de bu. Oldun. Çap tamam, pasajer oldun eşikde kraskası bu. Hop, pulu neç mi söylüyormuş? 11.700. Aytiliş. Aytiliş. Kem aytıramız mı? Nasıl bese? Gelişemiz ha. Telefon numarı zaten. 93'lik. 93'lik. 455. 455. 61.52. 61.52 kimge makul. Böyle diken bir sağlık ya çıkarsın. Aslında Zeus rangdaki mekanik Cobalt'tan körsütamız. Mekanik Zeus. Kondisyoner bor, ABS yok buna. Hop. Siz yürüdüşe balonları, yangi maşina. Biz 27 kilometre yürüyene var yok. Mikse bırakmıyor. Hop. 23. Numara alınmayan mı? Yok alınmayan. Numara alınmayan ha? Zeus rang mekanik. Mekanik ha? Taki gibi la taki ya. Hop. Zeus rang mekanik karobka. Numara olun bakan ol biraz. Pulu neç bildi olsuz? 13 bin yaman kem bakayım. Aytiliş 13 bin dolar. Nakdından kese karşı 10 beledi. Arzon beledi. Hop. Aftakit geç kor verebilirsin mi? Aha. Aftakit geç kor şimdi bu. Telefon numarı zaten. 94'lik. 542. 22 77 kimye makul böyle diyor mesela lokaya çıkarsınlar. Hoy bana sizlere Ukrayna'daki Cobalt'tan gösteriyorsanız bu Xora avtomobil bozordan. Cobalt'lar kat oradan kendi seniyorları bor 4. pakalina metan gaz ABS'ları bor avtomaşinamızda. Diske sakı diske balonlar kolatıyam. Zor şuma izolatı. Bölmeden oynayla ki nopkada. Kropka avtomat. 55 metre. Monitor bu. Bagaj açın. Metan. Damkrat balon kılıcı zapaska düşmeden. Yangi maşina bana. Hop. Aka, yili 2000 2022 2023. Aha, tek pasport 22, kuzup 23. Hop, yürügen neçte? Yürügen. Yürügen 50.000'da. 50.000'da. Kraska toza. Javob kraskasiga toza. Pulu nech pul atasiz endi buni? Buni 13.300 so'rayapmiz, kelishib beramiz. Aytilish 13.300 dollar kamaytirib beramiz nasib bo'lsa. Telefon numarı zaten. 99'lik. 99'lik. 732. 732. 1740. 1740. Avtokredit gelin konu bu. Doğru. Hop, bana sizlere 23 Ukrayna'daki Cobalt avtomaşinasından gösteriyoruz. Hop, olaman deyik olla böyle degen bo'lsa, hozir akamiz telefon numarlarini olamiz, bemalol aloqaga chiqib bog'lanasizlar. Kondisyonerleri bor, ABS'leri bor. Yoqilg'i benzin avtomashinaga hech qanaqa o'zgarish qilinmagan. Salondan qanday kelgan bo'lsa, xuddi shu holatda turibdi. Diskalari saka diska, balonlari o'zini kamasi. Mana. 58 km bor yo'g'i yurgan yo'li. Korobka avtomat, magnitofon yo'q. O'ynala knopka. Aka sal beroq turing. Orqa o'ynalari o'zini zavodskoy qoraytirilgan. Xo'p. Mana. Aka 23 58 km yurgan nomeri olmagan. Xo'p, nech pulga beramiz aka? Nech pul? 4700 beramiz. Aka kechirasiz. 14700 dollarga berib yuboramiz. Avtokredit qanday bo'ladi? Bo'ladimi avtokredit? Tolka naqdga. Aha, tolka naqdga. 14700 ga berib yuboramiz. Telefon nomeri ayting aka. 97'lik 488 0058 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasiz.